Shumida? Ha, shu aytdimku, hamma narsasi bor, bolalar o'yinchog'i, narsalari. Buni выбор i yozda basseynlar, hamma narsasi optimal, ham arzon, ham chiroyli. Bularda уже anaqa boshlanib ketdi. O, hali dekabrga qarab вообще odam ko'rmagan narsalar bor bu yerda. Zo'r. Har ishdan qaytishib bir narsa olib ketamiz bu yerdan. Shu выбор bormi Toshkentda? O'yinchoqlarga qarab yur. Oyijon, sizga dugona topdim, keling. Ha, oh. Natasha. Mani ko'ryapti. Zo'r ekan. Siz ancha chiroylisiz bundan. Rost. Mana buni qaranglar, o'rmonda yurganga o'xshayman, haqiqiy archalarda bular. Просто bilmayman, boshqacha atmosfera. Mana bularni qaranglar, ustida qor turganga o'xshaydi. Misol uchun, man o'simliklarga yaxshi qarolmayman, to'g'risini aytaman. O'shanga tabiiy turgan mana shunaqa narsalarni yaxshi ko'raman. Inshaalloh, uchastka olsak, albatta shunaqa archa qo'yib qo'ysam kerak. Shunda ham erinib.